Bugun ko'rsatuvimizning mavzusi jadidlar, milliy o'zlik, istiqlol va davlatchilik g'oyalari mavzusiga boshlanadi. Shu maqsadda bugun biz ko'rsatuvimizga Buxoro davlat universiteti olimlarini taklif etganmiz, xususan ularni tanishtirib o'tamiz. Shodmon Hayitov, Buxoro davlat universiteti professori, tarix fanlari doktori, shuningdek universitet prorektori Azizbek Amonov, Buxoro tarixi kafedrasi mudiri dotsent Farruh Temirov hamda Jahon tarixi kafedrasi professori Kamol aka Rahmonov bo'ladilar. Ko'rsatuvimizda xush ko'rdik. Mana shu ko'rsatuvni tayyorlash jarayoni ham juda ham hayajonli kechdi, chunki mana shu buyuk ajdodlarimizning bosib o'tgan ibratli hayot yo'llari hammamiz uchun bugun namuna. Bugun biz mana shu jadid bobolarimizdan nimalarni o'rganishimiz lozim? Nima uchun ularning g'oyalari bugungi zamonga kelib yana qayta targ'ib etilyapti? Yoshlarni ongiga singdirish masalasi juda bir dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Bugun biz ulardan nimalarni o'rganamiz va o'zi jadidchilik harakati nimalardan iborat? Mana shu savollarga bugun keng auditoriyamizga ma'lumot berishimiz lozim bo'ladi. Shu maqsadda bugun sizlarni taklif etganmiz. Keling, dastlabki savol bilan yuzlanaylik. Eng birinchi savolimiz: jadid o'zi kim va jadidchilik harakati nimalardan iborat bo'lgan? Endi biz fikrimizni avvalida jadid, jadidlar va jadidchilik atamalariga izoh berishimiz zarur bo'lib turibdi. Chunki jadid degani bu arabcha so'z bo'lib, yangi degan ma'noni bildiradi. Jadidchilik degani yangilik harakati, jadidlar bu mana shu yangilik harakatining tarafdorlari kabi lug'aviy ma'nolardan iborat. Jadid harakati 19. asr oxiri, 20. asr boshlarida sobiq Rossiya imperiyasining musulmon hududlari hisoblangan Kavkazda, Qrimda, Volga bo'yida va Turkistonda vujudga kelgan bo'lib, mana shu mintaqalarda jami 16 milliondan ortiq aholi istiqomat qilgan. Bu harakatning yuzaga kelishi esa tarixan 19. asr oxiri, 20. asr boshlariga to'g'ri keladi. Va jadidchilikning asoschisi Qrim Tatari Bog'cha saroyida faoliyat olib borgan Ismoilbek G'asbirali hisoblanadi. Jadidchilik harakatining g'oyaviy otasi deb baholaydilar. U kishining qilgan xizmati shundan iboratki, 1883 yilda Bog'cha saroyida maktab ochib, 12 bolaning savodini 40 kun ichida chiqarganlarki, bu ham dunyoviy ham diniy ilmlarni berib, zamonaviy tarixiy taraqqiyotga mos keladigan yoshlarni tarbiyalab voyaga yetkazish orqali musulmon dunyosida qoloqlikni tugatishdan iborat bo'lgan jadidlarning asosiy maqsad vazifalari. Rahmat. Mana ularning maqsadi, vazifalarini tanishtirib o'tdingiz. Ular mana shu maqsadni, mana shu vazifani amalga oshirish jarayonida qanday yo'l tutganlar? Nima uchun mana bugunga kelib biz ularni milliy uyg'onish peshqadamlari deb atayapmiz? Ularning faoliyati nimalardan iborat bo'ldi? Endi o'sha payt Turkiston mintaqasida Turkiston general gubernatorligi bo'lib 5 viloyatdan iborat bo'lgan va shuningdek Buxoro amirligi va Xiva xonliklari mavjud bo'lib, bu davlatlar protektorat davlatlar hisoblangan. Ana shu hududda tarixiy taraqqiyotdagi qoloqlikni, rivojlanishgan mamlakatlardan nega mintaqamiz orqada qolyapti degan masala kun tartibiga qo'yilganda, ular asosiy sabab bu ilmsizlik deb hisoblagan. Ilmsizlik bizni mana shu jahon tarixiy taraqqiyotidan orqada qoldiryapti degan fikrga kelib, ular aytganlarki, savodsizlik bu jaholat, ilm najot yo'li. Shuning uchun jadidlar faoliyatining asosiy birinchi bosqichida ularning maqsadi ta'lim berish, zamonaviy ilmlarni yoshlar ongiga singdirish va ilm fanni targ'ib tashviq qilishdan iborat bo'lgan. Ularda aslab tarixiy taraqqiyot sahnasiga kirib kelar ekan, siyosiy maqsadlarni ko'zlamagan.
asosiy ko'zlangan maqsad ma'rif, maktabchilik harakati bo'lgan, ma'rifli qilib, odamlarimizni ilmli qilib, o'sha rivojlangan davlatlar qatoriga olib chiqish mumkin deb hisoblaganlar. Rahmat. Ularning o'sha tarixdan ma'lumki, mana shu harakatni amalga oshirish jarayonida o'sha tarixiy faktlarga ko'ra ko'pchiligi o'ziga to'q insonlar bo'lishgan ekan, lekin ularga mana shu nima uchun zarur edi? Ular uchun mana o'zlarini jonini, o'zini bir butun boshli hayotini xavf ostiga qo'yish mana shu jadidlar uchun nimaga kerak bo'ldi? Va jadidlar hattoki o'z mablag'lari hisobiga maktablar qurganini, o'z mablag'lari hisobiga o'sha ilk bosma, o'sha matbuot nashrlarini, teatrlarni bunyod etganliklarini biz guvohi bo'lganmiz. Keling, ularning mana shu jarayondagi xalqni, millatni ma'naviyatini uyg'onishidagi harakatlarga e'tibor qaratsak. Marhamat. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, jadidchilik namoyandalarining ko'pisi, demak, yirik sarmoyadorlar, boy savdogarlar, hunarmandlar va mahalliy aholi qatlamlaridan ham iborat bo'lgan. Albatta, Turkistondagi jadidchilik o'zining shakllanish bosqichi, demak, rivojlanish bosqichi va mag'lubiyatga uchrash sabablariga ko'ra shartli ravishda 4 ta bosqichda amalga oshirilgan. Birinchi bosqich 1895-95 yillar, ikkinchi bosqichni 906-16 yillar, uchinchi bosqichni 917-20 yillar va to'rtinchi bosqich 920-30 yillar atrofida. Endi bu shartli ravishda buni, demak, olimlarimiz shu 4 ta bosqichga bo'lishgan. Endi Buxoro jadidchilik maktabi bor, demak, namoyandalari bor, Turkiston jadidchilik namoyandalari bor va Xiva. Bularning har bittalarini alohida hududlarga nisbatan, demak, sho'balari bo'lgan. Mana Buxoroda masalan yirik sarmoyadorlardan mana Fayzulla Xo'jayev boshligidagi. Bular dastlab o'zlarini taraqqiyparvarlar deb atagan. Keyinchalik taraqqiyparvarlik, ma'ruf parvarlikdan, demak, bular keyin jadidlar, ya'ni yosh buxoroliklar. Butun talantli, ilmli buxoroliklarni, demak, birlashtirgan tarbiya atfol, bolalar tarbiyasi nomi ostida, demak, yangi bir ana shunday bir ma'rifatga yo'g'irilgan, demak, o'z oldlariga eng ezgu g'oyalarni, demak, maqsad qilib olgan yosh buxoroliklar harakati shakllandi. Xivada yosh xivaliklar, mana polvon Hoji Niyoz, Hoji Yusupov va boshqa nimalarni aytish mumkin. Toshkentda, demak, Navarxon Abdurashidxonov, Abdulla Avloniylar, demak, Samarqandda Turkiston jadidchiligining otasi sifatida nom qozongan Mahmud Xo'ja Behbudiy, Ajzi Samarqandiy, demak, Abdulqodir Shakuriy va boshqalar. Mana qarangki, bu jadidchilik namoyandalarining mashhur kishilari bular. Demak, bularning eng asosiy maqsadi dastlab ilm ma'rifatni tarqatish, demak, xalqni, farzandlarini bepul o'qitish, yangi darsliklar chiqarish. Bular o'z mablag'laridan, demak, qo'llab-quvvatlagan holda, o'sha yashirin tarzda bo'lsa-da, demak, o'z mablag'laridan dastlab bular endi jadidchilik maktabini ochganlaridan keyin albatta nima kerak? O'quv qo'llanma kerak. O'quvchiga, bolalarga, demak, ma'lum bir kitob kerak, dastur kerak, dastur amal kerak. Demak, dastlab bular sharq mamlakatlarini, masalan, Tatarstondan, Qrimdan o'quv qo'llanmalar kelgan bo'lsa, keyin shularni namunasi asosida bular o'zlarini tajribalar orttirib, keyinchalik mana Abdurov Fitratni o'zlari, Sadriddin Ayni, Mahmud Xo'ja Behbudiy, Abduqodir Shakuriy, Said Kamolzoda va boshqa, demak, jadidchilik harakatini mashhur namoyandalar keyin o'zlari o'quv qo'llanmalar yozdilar, demak, tajribalarini orttirdilar va boshqa, demak, jihatlarga e'tibor berdilar. Mohiyatan bu o'zi asli siyosiy harakat. Shu o'rinda qo'shimcha qilish muhimki, Turkiston jadidchiligidan, Xorazm jadidchiligidan farq qilib, Buxoro amirligida sodir bo'lgan jadidchilik harakati haqiqatdan ta'kidlaganlardek bu siyosiy harakatga ham ko'chdi. Sababi bu mamlakatdagi qoloqlik, iqtisodiy tanazzuldan qutulishning asosiy yo'li nafaqat ilm ma'rifat, balki siyosiy bir islohotlarni amalga oshirish ham jadidlar oldiga asosiy maqsad edi. Mana shu maqsadni amalga oshirish uchun ular o'z oldiga lekin vazifalarni belgiladilar. Ana shulardan biri, mana yuqorida aytdik, jadid maktablari, teatr tashkil qilish bilan birgalikda jadid matbuot organlariga ham asos solindi. 1912-yildayoq butun Buxoro xalqini yangi bir g'oyalar bilan, yangiliklar bilan tanishtirish maqsadida Buxoroy Sharif fors-tojik tilida, To'ron gazetasi o'zbek tilida chop etildi. Bu gazetalarni mutaxassislarni tadqiq qilishicha asosan jadidlar o'zlarini maqsad va g'oyalarini gazeta sahifalarida
çob etirlar. Masalan, Fitrat, Sadr Ayni, o'sha jadid gazetalarda o'zlarining maqollari bilan qatnashdilar. Shuningdek, Buxoro xalqini dunyoda sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy jarayonlar bilan ham tanishtirdilar. Matbuot tajribasi keyinchalik 1919-20 yillarda Qutulish, Uchqun, Tong jurnallarini chop etilishiga va nihoyat rasmiy matbuot organiga ham asos solindiki, bu bevosita 1920-23 yillarda Buxoro Respublikasi hukumati tomonidan chop etilgan Buxoro axbori gazetasini varaqlaganimizda har bir sahifasida o'sha hukumat tarkibi arboblaridan qolaversa bir qator jadid ulamolarimizni ham jadid munavvarlarimizni ham maqolalarini chop etilganligini guvohi bo'lamiz. Ayniqsa 1920-21 yillarda gazetada muharrir qilgan Mahmud Said Ahroriy ham ayni paytda yoshlarga oid, hukumat siyosatiga oid, iqtisodiyotga oid, xotin-qizlar masalasiga oid bir qator chiqishlar qildi. Buxoro xalqini, demak, yangi bir fikrlar, g'oyalar bilan shakllanishiga o'z xizmatini qildi. 1921 yil iyundan 22 yil boshlarigacha bu gazeta muharrir qilgan shoirimiz Abdulhamid Sulaymon Cho'lpon ham bu gazeta orqali umuman o'zlarini jadid asarlari, g'oyalarini 15 dan ortiq she'rlarini va nasriy asarlarini bayon etdi. Va bu asarlarda, bu fikrlarda demak, Buxoro xalqini ma'rifli qilish, ta'lim, ilmsizlikdan qutqazish maqsadida demak, o'z maqolalariga ular bayon etdilar. Rahmat. Chindan ham har qanday millatning rivojida ma'naviy komillik masalasi juda muhim o'rin tutadi va aynan o'sha ma'naviy tanazzulga yuz tutgan millatda o'sha johillik, ya'ni o'sha jamiyat johillikka yuz tutadi. Aynan mana shunday voqealar yuz bermasligi uchun maydonga chiqqan ajdodlarimiz, ma'rifatparvar bobolarimizni o'sha siz aytgan o'sha matbuotlardagi chiqishlari xalqni, millatni uyg'onishi masalasi uchun bo'lsa, boshqa tarafdan ularning bu harakati kimlargadir yoqmay qoldi. Keling, mana shu jarayonda ularning maqsadi, vazifalari, o'z oldiga qo'yilgan o'sha rejalari qay darajada amalga oshdi-yu, bugun biz ularning yutuqlari va ularning kamchiliklarini, ya'ni ularning o'sha harakatdagi muammolari nimalarda deb bilamiz. Endi o'sha paytdagi ijtimoiy siyosiy vaziyat mustamlaka va protektorat sharoitida imkon qadar millat, milliy g'oya uchun kurash maydoniga chiqqanlarga imperiya hukumati buyuk davlatchilik va shovinizm siyosati nuqtai nazaridan qarab to'sqinlik qilishi tabiiy hol edi. Chunki har bir millatni yuksalishi, istiqboli, kelajagi uchun avvalo millat orasidan chiqqan vatan millat fidoilari o'zining kuch-quvvatini, qudratini sadaqa qiladi yoki kurash maydoniga kiradi. Endi jadidlar kurash maydoniga kirib kelar ekan, ular imkon qadar hukumat rahbarlari, amirlar, xonlar, o'sha davr amaldorlari bilan murosa madora qilishga ham yo'l tutganligi bilan bog'liq ma'lumotlar mavjud. Chunki jadidchilik harakatining biz aytdik dastlabki bosqichi maktabchilik harakati bo'lgan degan fikrlarni qayd qildik. Endi qarasak, jadidlar maktab ochdi. Maktabda avvalambor o'quvchilarni qabul qilish masalasi. O'quvchilarni darslik va o'quv qo'llanmalar bilan ta'minlash masalasi. Maktabda o'quvchilarga dunyoviy va diniy ta'lim berish masalasi. Bular hammasi hozir siz savol qo'yganingizdek muammolar edi. Bu muammolarni bevosita jadidlarni o'zlari hal qilishga harakat qildilar. Jumladan jadid munavvarlaridan Ismoilbek G'asfirali o'zi yozgan o'qish kitobi 27 marta qayta-qayta nashr qilindi. Shunday. Yoxud Said Rasul Azizining Adibi avval kitobi 1902 yilda yaratilgan. Munavvar qorini ustozi avval aynan shu yilda yaratilgan kitobi 7 marta qayta-qayta aligi nashr qilindi. Shuningdek, Abdulla Avloniyning birinchi muallim, ikkinchi muallim asarlari. Bu kitoblar alifbo vazifasini, o'qish kitobi vazifasini bajargan kitoblar hisoblanadi.
Mana shularni yaratish bilan, yozish bilan birgalikda jadid munavvarlari bir paytning o'zlarida ular madrasa ta'limini ko'rgan. Ular anchalari chet ellarda ham ta'lim olib kelganligi uchun muallimlik vazifasini ham shaxsan aliga o'zlari bajardiki, tez va qisqa muddat ichida bolalarni savodini chiqarish masalasini kun tartibiga qo'ydi. Va jadidlar bilan ilk bor ana bu kecha kunduzda biz auditoriyalarda talabalarimizni, sinflarda o'quvchilarimizni o'qitamiz. Sinif dars tizimi birinchi bo'lib jadidlar tomonidan joriy qilindi. 4-5 soat dars davom etadi va 4-5 soat dars davomida 5 minutlik, 10 minutlik tanaffuslar joriy qilinadi. Bundan tashqari maktabda stol ustullarda o'tirib, yorug' xonalarda xaritalardan foydalanilgan holda o'quv jarayonini tashkil qilinganligining o'zi yo'q. Demak, jahon taraqqiyotidagi yangiliklarga qarab qadam tashlanayotganligi, bizani yoshlarimizni ongini ochilayotganligi va shu bilan birgalikda aholini ilmli, savodli qilish sari qadamlar qo'yilayotganligi. Bundan tashqari talabalarni ota-onalar bilan guruh rahbarlari, tutorlarimiz, mana shu rahbarlar bilan birgalikda faoliyatini mutanosiblashtirish ham jadidlardan meros bo'lib qolgan. Chunki jadidlar o'zlar farzandlarini savodini chiqarayotgan paytlarda mana shu savodini chiqarish va imtihon paytida ota-onalarning ishtirokini tashkil qilgan odamlar ham jadidlar hisoblanadi. Ota-onalar ham ekzamenlarda, imtihonlarda ishtirok qilib, farzandini ayrimlar 2 oy, 3 oy ichida boshlang'ich savodi chiqqanligini 5-7 yillab eski maktablarda o'qib qori bo'lib chiqqan. Yodlovchi qori emas, savodli, harf o'rgangan, o'qiydigan bo'lib chiqqanligini ko'rib, ayrim ota-onalar yig'lab yuborganligi bilan bog'liq bo'lgan tarixiy ma'lumotlar uchraydi. Shu nuqtai nazardan qaraganda jadidlar o'z davrini nafaqat ilg'or kishilari, shu bilan birgalikda yangi tashabbuslarni, tashkilotchilikni yo'lga qo'ygan, millat ongini uyg'otish masalasini ko'ndalang qilib qo'ygan insonlar sifatida tarixi maydonga chiqqan edi. Lekin bu ishlar oson bo'lmagan edi. Agar birorta bir Isoxon Ibratga o'xshagan, Munavvar Qori Abdurashidxonga o'xshagan mana shu jadidlar biror bir maktab ochmoqchi bo'lsa, bosmaxona olib kelib, kitoblar bosish ishini yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, bir qator imperiyaning senzura qonunlari ta'ziqi ostida ishni amalga oshirishiga to'g'ri kelgan. Ikkinchi tomondan diniy mutasibbilar ham bu haligi maktablarni kofirlar maktabi deb e'lon qilib, jadidlarning faoliyatiga to'sqinlik qilgan. Demak, yangicha usul o'qitishini hamma konservatizm kuchlari to'g'ri qabul qilmagan. Shuning uchun jadidlar o'zini boshqacha qilib aytganimizda, millat uchun, vatan uchun o'zini jonini garovga qo'yib chiqqanligini tarixiy dalillar tasdiqlaydi. Rahmat. Endi mana shu harakatda ularning yutuqlari va xatolari degan jumlani ham o'qidimda va men o'zim uchun shaxsan bu jumla qiziq bo'ldi. Ularning xatolari nimalardan iborat edi? Ular boshqacha yo'l tutishlari ham mumkin edimi? Endi bunday jadidlar taraqqiyot maydoniga kelayotgan paytda ular qon to'kishni, jismoniy to'qnashuvlarni hech qachon rejalashtirmagan. Ular mana shu mavjud bo'lgan amirlik yoki Xiva hukmronlik tizimini saqlab qolgan holda islohotlar qilish, ya'ni parlamentar boshqaruv uslubini yo'lga qo'yish, bosqichma-bosqich demokratik o'zgarishlarni amalga oshirish yo'lidan borgan. Ikki tomonlama manfaatlar to'qnashuv o'rgandan keyin va jadidlarda maktabchilik, ma'rifatchilik harakatidan siyosiy harakat o'sib chiqqanda, mana 1910-yilda Buxoroda yosh buxoroliklar tashkiloti, 1914-yilda Xivada yosh xivaliklar tashkiloti tuzilgandan keyin endi harakatning xarakteri o'zgargan. Jadidlar orasida xatoliklar deganda bir narsani biz hisobga olishimiz kerakki, ularni o'rtasida hamma vaqt ham birlik bo'lmagan. Masalan, jadidlar orasida qadimchilar, ularning ham progressiv qarashlari bo'lgan, qadimchilar ham. Lekin jadidlar yangi o'zgarishlar tarafdorlari bilan birgalikda konservativ xarakterdagi shaxslar ham bo'lgan. Va bu natijada jadidlar partiyalarini bo'linishlarga olib kelgan. Masalan, bittagina Buxoroda
Yosh Buxoroliklar partiyasi o'zida 4 ta qanot. O'nglar qanoti, so'l eserlar qanotini vujudga kelgani, Najib Husaynov boshchiligidagi kommunistik yo'nalishni vujudga kelganligi, Fayzulloh Xo'jayev bo'lsa keskin harakatlar qiluvchi guruhlarning paydo bo'lganligi, demak, haligi shu partiyada ham hamisha birlik bo'lmaganligini biz haligi ko'rishimiz mumkin, ammo qarashi qo'yalar. Strategiya bitta. Taktika bu strategiyaga borish yo'li. Strategiya uzoq maqsadga mo'ljallangan vazifa. Lekin o'sha taktika yondashuv turlicha bo'lgan. Bu narsalarni haligi kelib chiqqanligini ham biz masalada ko'rishimiz mumkin. Bir qator xalq qo'zg'alonlari bo'lgan paytda, mardikorlar qo'zg'aloni, boshqa harakatlar bo'lgan paytda jadidlarni doimo haligi yaqtil bo'lib, xalqqa haligi ma'naviy, ruhiy yo'lboshchi bo'lish darajasidagi kutilgan natijani bermaganligi bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar ham bor. Shuning uchun jadid masala, jadidlarga biz baho berayotgan paytimizda ularda o'ziga xos jihatlar mavjudligini, ayrim ziddiyatlar ham vujudga kelganligini e'tirof etishimiz kerak. Tushunarli. Demak, shuning uchun ham o'sha davrni o'zida o'sha dilda, tilda va ishda birlik g'oyalarini amalga oshirish lozimligi yoki Abdulla Avloniyning o'sha tarbiyachining o'zi tarbiyalangan bo'lmoqli lozim degan g'oyalari teatrni hayot maktabi, ma'naviyat bir uchog'i ekanligini singdirayotganliklari yoki o'sha Hamza Akimzodadan yozuvini keldi ochilur chog'ing o'zliging namoyon qil, parchalab kishanlarni har tomon parishon qil degan satrlarida ham biz ularning o'sha milliy g'oyani amalga oshirish jarayonidagi tushunchalarini, ularning ibratli harakatlarini kuzatishimiz mumkin. Ular biz uchun qisqa qilib aytganda yo'l xaritasini tuzib berganlar o'sha davr uchun. Lekin bu aynan o'sha davrga xos bo'lgan bir harakat bo'lmasligi, oddiy bir tarixiy hodisa bo'lmasligi lozim ediki, mana bugun biz ularni harakatlarini yana davom ettirishimiz, ya'ni o'sha millatni ma'naviyatli, ma'rifatli qilish yo'lida aynan mana shu xaritadan foydalanishimiz lozimligi bugun targ'ib etilmoqda. Xo'sh, bugun biz o'sha yo'l xaritasini bugungi zamonga moslashtirgan holda uning qanday formulasini yaratishimiz lozim? Yoshlar ongiga, ularning kelajagiga bugun jadidchilik harakatini bir g'oyalari qay darajada ta'sir o'tkaza oladi va uning ahamiyati nimalardan iborat? Keling, bu borada mana Azbek aka sizdan fikr mulohazalaringizni eshitsak. Albatta, spikerlarimizni yuqorida aytgan fikrlarga qo'shilgan holatda u yerda jadid so'zini ta'riflandi, lekin meni fikrim va shu bugungi kunda muhtaram prezidentimiz kuni kecha 22 dekabr kuni Respublika ma'naviyat ma'rifat kengashining kengaytirilgan yig'ilishida jadidlar haqida aytdilar va u yerda vatanparvarlik tushunchalarini, ulardan vatanparvarlikni o'rganish haqida aytdilar. Bir so'z bilan aytiladigan bo'lsa, jadidlar bu vatanparvarlar desa ham bo'ladi. Vatanparvar tushunchasini, vatanni sevish tushunchasini aynan mana shu harakatlarda ko'rish, bilish mumkin va ularni g'oyalarida ham, tashabbuslarida ham bu seziladi. Bugungi kunda yoshlarimizda vatanparvarlik tuyg'usini shakllantirish, vatanga bo'lgan muhabbatini yuksaltirish borasida ham aniq vazifalar belgilangan. Haqiqatda ham jadidlarning harakatlarida bugungi kunda muhtaram prezidentimiz o'zlari tashabbus qilib, har bir harakatda mintaqada ham do'stlik munosabatlarini o'rnatish, mana qo'shni mamlakatlar bilan do'stona munosabatlarga kirishish va mana so'nggi 7 yilda bu misli ko'rilmagan darajada bu borada natijalarga erishildi. Shu bilan birgalikda mustaqillik yillarida jadidlarni biz qaysidir ma'noda gavdalantirishga harakat qildik. Lekin bu jadal, yangi tusga kirilishi bu aynan so'nggi mana shu 7 yilda jadidlar qayta barhayot bo'ldi va bugun nafaqat bu O'zbekistonda balki mintaqada Turkiston jadidlari, butun dunyo jadidlari mana kuni kecha 11-12 dekabr kunlarida o'tkazilgan xalqaro konferensiyada butun dunyo jadidlari tilga olindi va mintaqalardan, hududlardan mashhur olimlar kelib, demak, aynan o'zlarining fikrlarini O'zbekistonda turib, katta minbarlarda turib, mana jadidlarning har bir harakatini aytib o'tishdi va asosiysi bugungi tarbiya jarayonlarida muhtaram prezidentimiz bizga shunday yo'nalishlarni olib berdilarki, ochib berdilar. Yoshlar bilan ishlashda
Biz mana Buxoro davlat universiteti misolda oladigan bo'lsak, mana shu universitetimizning katta zalida talabalar teatr studiyasi orqali jadidlarimizning hayotini tengdosh-tengdoshga usuliga ko'rsatish imkoniyati yaratilyapti. Ya'ni jadidlarimiz jadid roliga kirib, men o'zim bir necha marta guvoh bo'lganman, shu yoshlarimiz jadid roliga kiradi, Cho'lpon roliga, Fitrat roliga yoki Abdulla Avloniy rollariga kirgandan keyin ustoz deydi, men butunlay o'zgardim deydi. Men jadidning roliga kirib, vatanparvarlik nima ekanligini haqiqiy tushundim deydi. Ya'ni mana shu bitta sahnada o'zini namoyon etish bilan vatanparvarlik tushunchasini bilib olyapti-da u. Yoki bo'lmasa, kuni kecha mana zakovat uslubiga o'tdik. Interaktiv usullarda jadidlarning hayotini o'rganishga o'tayotgan vaqtimizda yoshlarimiz qaytadan anglayapti o'zini. Ya'ni jadidni eshitgan, jadid bobolarimiz haqida ma'lumotni eshitgan, lekin mana shu sahnada yoki obrazlarda, harakatlarda o'sha moslashish orqali ular qaytadan anglayapti. Ya'ni milliy o'zlikni anglash imkoniyati yaratilyapti. Jadid bobolarimizda aynan mana shu fikrlar yuritilgan va siz yuqorida aytgandek dilda, fikrda, ishda birlik g'oyasida shiddat bilan harakat qilishgan ular. Va bugungi kunda aynan shu narsa kerak bo'lyapti. Ular g'oyani mafkura darajasigacha olib chiqishgan. Bugun yoshlarimizga biz mana shu vatanparvarlik tushunchasini kengroq targ'ib qilishda biz mana shu jadid bobolarimizda meros bo'lib o'tgan ko'plab harakatlarni biz bugun tariximiz haqida ayrimlar gapiradigan bir harakat chiqib qoldi va mana shu o'zbekni tarixi haqida gapirishdan oldin uni tarixchiligini butun dunyoga bir qarab olish kerak sarlavhalarga. Haqiqatda ham u Amir Temur bobosi bor yoki Manguberdidek ulug'lari bor yoki Alisher Navoiydek buyuk simolari bor. Qancha-qancha simolarimizni xatti harakatlari ularni umuman dunyo tamadduniga qo'shgan hissasi birinchi, ikkinchi renessansga aynan mana shu o'zbekistonlik buyuk simolarimiz, buyuk avlodlarimiz o'zlarini harakatlarini qo'shishgan va muhtaram prezidentimiz ya'ni 3-chi renessans poydevorini qurishga butun mintaqani, butun xalqlarni kelinglar birlashib mana shunda 3-chi renessansni barpo etaylik, poydevorni birgalikda qo'yaylik degan g'oyani ilgari suryaptilar va buni O'zbekiston misolida biz harakatini ko'ryapmiz. Mana shuning uchun ham o'ylaymizki, yangi O'zbekiston barpo etilayotgan bir vaqtda 3-chi renessansni poydevorini qurish uchun barcha asoslar bor. Va mana shu jadidlarning harakatlaridan albatta biz avlod vakillari ham yoshlarimizni tarbiyalagan holatda yangi O'zbekistonni barpo etish uchun, 3-chi renessansni barpo etish uchun biz yoshlarga ishonamiz, yoshlarga tayanamiz degan harakatni bir necha bor aytganlar va buni yosh buxoroliklar jadidlar harakatida ko'rish mumkin. Ya'ni yoshlarni olib chiqishimiz kerak. Yoshlarni, kelajak avlodni mana shu minbarga, mana shu harakatga, mana shu porloq yo'lga safarbar etishimiz kerak degan ulug'vor g'oyalar kecha va bugun misolida namoyon bo'lyapti. Biz mana bugun jadidlarga havas qilamiz, ularni ibratli yo'llarini ta'kidlayapmiz. Ularning hayotiy xatti-harakatlari ilm ma'rifatni yuksaltirish yo'lidagi barcha ishlarini ko'rib guvohi bo'lyapmiz u tarixiy faktlarni o'rganyapmiz. O'sha kitoblar qayta qo'lga olinyapti. Millat ziyolilari bugun jadidlar hayotini qayta o'rganilishi, yoshlarimiz ongga singdirilishini davlat islohoti darajasiga ko'tarilishi millat ziyolilarini chin ma'noda xursand qiladi. Lekin tan olish kerak, mana shu auditoriya baribir kam, to'g'rimi? Biz bugun o'sha mahallalarda amalga oshirilayotgan targ'ibot ishlarida ham ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Ki bugun mana shu auditoriyani kengaytirish masalasi qo'yilgan. Jadidlar haqida shunchaga ega bo'lgan har bir yosh borki, mana shunday bobolarning avlodi ekanligidan xursand bo'lishi tayin, ibrat olishi tayin. Shunday ekan biz bugun mana shu yo'nalishdagi sa'y-harakatlarimiz davlat islohoti bilan, davlat siyosati bilan vobasta ekanligidan xursand bo'lamiz. Xo'sh, jadidga aylanishimiz uchun, jadiddek yo'l tutishimiz uchun, bugungi siyosatimiz bilan shuni uyg'unlashtirib olib borishimiz uchun qanday yo'l tutishimiz kerak? Vatanparvar bo'lish uchun biz nima qilishimiz kerak degan ko'plab savollar bor va ko'ksimizni urib biz vatanparvar degan so'zni ishlatishimiz uchun nima qilishimiz kerak? U izlat aslida juda kattami yo uni hududi qanchalik? Uni anglab olishimiz kerak va misol uchun oddiygina bir yoshdan oladigan bo'lsak, maktab yoshida maktab o'quvchisining bugungi jamiyatdagi o'rni va roli qanday bo'lish kerak? U maktabga o'z vaqtida borish kerak, berilayotgan bilimlarni o'zlashtirish kerak
Ve mana şu cemiyette onun kichkinagina vatanparvarlik belgisi. Ve oliy ta'limda ham xuddi shunday. Oliy ta'limda demak o'z bilimlari bilan ta'limga kirib borish kerak. Shu bilan birgalikda berilayotgan bilimlarni o'zlashtirish kerak. Prezidentimiz aytganlar bitta ikkita kasbni va bitta xorijiy tillarni bilsin kamida degilgan vazifalar qo'yilgan. Aynan mana shunday bir harakatlari uni o'zi bir vatanparvarlik. Yoki mana bizni oliy ta'lim muassasamizda ko'p aytamiz, bizda volontyorlar bir necha klublar borki, ular tashabbuskor yoshlar. Ya'ni o'zi bilan bir necha yoshlarni ergashtiradi. Mana yoshlar ittifoqi bo'linmalarimiz bor. Ular yuzlab yoshlarni ergashtiradi. Qanday g'oyaga ergashtiradi? Ya'ni bunyodkor g'oyalarga. Bo'sh vaqtida borib bekorchi ishlarni qilmaslik, jinoyatchilikka aralashmaslik yoki bir hayot uchun bir zararli bo'lgan harakatlarni qilmasdan mana shu mamlakatni buguni va kelajagi uchun xizmat qiladigan ishlarga safarbar etadi. Ya'ni bir o'zi o'qiydigan kasbini to'liq o'rganishi, jamiyat uchun kerakli kadr bo'lib shakllanishi va natijada o'zlashtirilgan mana shu kasb doirasidagi bilimlarni mana shu hayotimizni ravnaq topishi, xalqimizni farovonligi uchun safarbar etadigan vatanparvar yoshlarni shakllanish masalasi bu yerga ilgari surilyapti. Va shuni ham aytish kerakki, biz oilada vatanparvar, mahallada vatanparvar, korxona tashkilotida vatanparvar yoki jamiyatimizda vatanparvar bo'lishimiz uchun bizni demak umumiy harakatlarimiz bor. Bu umumiy harakatlarimizni mana tarixda va bugunda aytildi. Ya'ni bitta shior bilan dilda, fikrda, ishda bir bo'laylik va mana shu bunyodkor g'oyalar sari safarbar bo'lamiz. Mana shu ma'noda demak bu vatanparvarlik g'oyasini demak biz targ'ibotini kengaytirib borishimiz dolzarbligi demak bugungi kunning asosiy bir yo'nalishi desa ham bo'ladi. Vatan degan so'z ham arabcha. Atama bo'lib yurt, ona yurt degan ma'noni beradi. Odamlar vatanni tanlamaydi. Chunki vatan uning taqdiriga bitiladi. Qaysi vatanda tug'ilishni inson o'zi belgilamaydi. Vatan bu ildiz. Vatan bu yashnatuvchi. Mana shu vatanning tabiati husni jamoli shu vatanda dunyoga kelgan kamolga yetgan insonni butun vujud vujudiga singib ketadi. Mana bu jadidlar masalasida bu vatanparvarlik, vatan masalasida keladigan bo'lsak, men bitta misolni keltirmoqchiman. Yunon tarixchisi Kazantaks o'zining Iso qaytadan salibga mihlandi degan romanida Habashiston fransuzlardan ozod bo'lish uchun kurash maydoniga keladi. Yengilgan fransuzlar qochib kemaga chiqqan paytda ularni quvib kelgan habashlar fransuzlarga daxil yetkazmay, ularning etigidagi loyni o'llaridagi pichoqlar bilan qirib oladi. Keyin ulardan so'raganlarida nima uchun bunday qildingiz desa, bu bizni ona vatanimizni tuprog'i. Bu haligi tuproqda ajdodlarimizning ruhi bor. Borib fransuz yerida bu tuproq xorzor bo'lmasin deb hatto o'sha tuproqqacha qirib oladi. Hali bu darajaga farzandlarimizni vatanni shu qadar chuqur anglashgacha yetkazish uchun jadidlarning ibrat namunasini biz tarix qatlarida, arab imlosida, eski o'zbek adabiy tili va fors sozik tilida yozilgan manbalardan, adabiyotlardan olib singdirishimiz kerak. Chunki jadidlarimiz orasida shunday odamlar borki, bu odamlar o'zini pulidan maktab ochib, o'z mablag'idan farzandlarga o'zi ta'lim berib tekin. Kambag'al bo'lgan o'qitib o'tirgan 35-40% o'quvchilarni tekinga o'qitib, o'sha paytda jadidlarni maktabida o'qish badavlatlar uchun 3 so'm, o'rtaollar uchun 1.5 so'm. Lekin o'qiyman deb kelgan kishilarni jadidlar bironta balani maktabdan qaytarmagan. Tekin ularni 35-40%ini tekin o'qitgan. Tekin o'zining mablag'i hisobidan o'qitgan. Ular boy ulamo, boy badavlat kishilar edi. Bemalol
bayan böyle bir yaşayışı mümkün idi. Bu milletim deyip, halkım deyip, şu ne kürsetken ve okuyorken okuyucularga ular şunday bir gayeni sindirgen ki vatan, insan en katta unsur vatan için yaşaydı. Vatan şunday bir kadirli ki ona singari. O birovga hadiye etilmez. Birovga sotilmez. Şunun için ana şu nuqtayi nazardan vatan duygusunu farzandlarimizga vatanparvarlik bir kunda, 10 kunda, 1 yilda shakllanmaydi. Vatanparvarlik beshikda ona allasidan tarbiyasidan boshlanadi. Keyin boshlang'ich maktabgacha ta'lim muassasasidan boshlanadi. Undan keyin maktabda va oliy o'quv yurtlarida bu jarayonlar davom etib, mukammal vatanparvar odam shakllanadi. Mukammal vatanparvar odamni shakllanishi uchun bu kecha kunduzda bizga shu vatanparvarlik tuyg'ularining eng oliy jihatlarini ko'rsatib bergan jadidlarimizning ibrat namunasini gavdalantirib berishimiz kerak. Ana shu jadidlarning ibrat namunasini biz asoslab ko'rsatib bersak, sekin asta bizani farzandlarimizda ona yurt tuyg'usi mustahkam bo'lib qoladi kim va sekin asta nima uchun shuni haqiqatan hozir aytildi prezidentimiz jadidlar masalasini ko'tardilar. Chunki jadidlar milliy o'zlikni anglash timsoli. Jadidlar milliy istiqlol mafkurasi timsoli. Jadidlar istiqlolda qanday istiqlolga munosib bo'lib yashash timsoli. Ana shu timsolni ibrat namunasi ekanligini dalillarda, raqamlarda, voqeliklarda, teleko'rsatuvlarda, radio eshitirishlarda, shunday. Milliy matbuotda misollar bilan farzandlarimizga tushuntirsak, farzandlarimiz ongiga singdirsak, ana undan keyin biz yashab turgan istiqlolning ha umr boqiyligi garantiyalangan bo'ladi. Rahmat ustoz. Bugun biz mana shu millat fidoilari rukni ostidagi dastlabki ko'rsatuvimizni boshladik. Bu ko'rsatuvni boshlash jarayoni ham juda ham hayajonli kechdi, lekin yil davomida bu ko'rsatuvlarimiz hali davom etadi. Bizning oldimizga davlatimiz rahbari qo'yib bergan o'sha topshiriq, vazifa ham shundan iborat. Matbuotdagi chiqishlar, ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlar, televideniyadagi chiqishlar orqali o'sha tashkilotlar tomonidan tashkillashtirilayotgan barcha o'sha targ'ibot tadbirlaridan ko'zlangan maqsad ham shu. Demak, hammamizni birlashtirib turgan maqsad bir ekan. Mana shu jarayonda biz o'sha jadid bobolarimizning o'sha bot ta'kidlanayotgan tilda, dilda va ishda birlik g'oyalari asosida harakat qilyapmiz. Mana shu harakatda barchangizga kuch-quvvat tilaymiz. Bugun ko'rsatuvda ishtirokingiz uchun tashakkur. Muhtaram teletomoshabinlar, mana davlat islohotlari darajasiga ko'tarilayotgan o'sha jadid bobolarimizning ibratli hayot yo'llarini o'rganish bugun bizning oldimizda turgan maqsad va vazifa ekan. Mana shu jarayonda har birimizning hayotimizda mana shu ma'rifatparvar bobolarimizning targ'ib etgan buyuk g'oyalari mayoq bo'lishini tilaymiz. Ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Buxoro telekanalida kuzatib boring.